Ey, yana allambalo nasafiylarni o'qib o'tiribdi. Boz ustiga qal'adagi imoratlarni buzishga chiqmadi. Так, так. Kamiga bugun bizni harflarimizni nopisandlarcha yerga qoziq bilan yozdi. Вот сволочь! Что за народ, а? Что за народ? Kosib! Dallol! Еще такой вот temirchi! Shuncha tashvish, shuncha проблема у нас! Har kuni odam o'ldirish. Эх. У нас патроны кончились. Понимаешь ты? А? Эх. 20 ta hujradagi jadidni otsak, patron tamom. Qolmaydi. O'rtoq boshliq, menda yaxshi bir fikr bor. Haligi sichqonlarni o'ldirish uchun olib kelgan dorimiz bor-ku. Но. Margumush. Да. Shu bilan o'ldirsak bo'lmaydimi? Dori 1 tiyin. O'q 10 tiyin. Hammaga foyda bo'ladi. Ha? Вот ты хитрюга. Ha, endi, o'rtoq boshliq, mukofot pulidan umid qilsak bo'ladimi? Вот ты молодец. Sen odam bo'lasan. Odam bo'lasan.